Onangizning ahvoli juda ham og'ir. Analiz javoblari yaxshi chiqmadi. Zudlik bilan operatsiyaga tayyorlamasak bo'lmaydi. Lekin operatsiyaga juda ham katta pul kerak. Tezroq harakatingizni qiling. Bo'lmasa, onangizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Do'stim bo'ladi Shohruh. Azgina qiynalib qopti. Puldan yordam qorsa bo'lmaydimi shu bolaga azgina bolli? Ha, yordam beramiz yordam. Faqat bitta shartimiz bor. Shart? Qanaqa shart? Hammasiga roziman. Onam tuzalib ketsalar bo'ldi. Odam urish kerak bo'lsa uraman. O'zingni bos. Hech kim urish shart emas. Bizga rol o'ynab bersang bo'ldi. Rol? Qanaqa rol? Kuyov. A? Kuyov rolida. Qancha desang beramiz. Faqat bitta qizni oldida kuyov bo'lib yurib bersang bo'ldi. Kuyov? Kim o'zi kuyov? Shef. Hammasiga roziman, mayli. Yodimda ilk bor ko'rishganimizda ko'zlaring, ey mehribon bo'lgan kuning bo'lgan shu kungacha. Mani chorlayveradi sandagi shirin ifor. Sani yarim kun ko'rmasam dunyo bo'lardi dor. Sog'inib qolgan chog'imda barini unutib, barcha rejalarimni qilardim san deb bekor. O'ylamagandim kechib ketasan bunchalar oson. O'rtamizdagi tuyg'ularni sotasan arzon. Tuyg'ularimiz xor bo'lib xazonlardek yotar. Sen uchun qanday xotirjam tonglaring yotar. Sen ketasan u tomon, bu tomon. Men ketaman bu tomon, bu tomon. Borasan baxt tomon, baxt tomon. Qancha bu dardlar bo'ladi ya davom. Sen ketasan u tomon, bu tomon. Ketaman bu tomon, bu tomon. Borasan baxt tomon, baxt tomon. Qancha bu dardlar bo'ladi ya davom. Bermadik yordam, eng yaqin odaming begonaga aylansa, og'ir zarbaga duch kelib qolar ekan odam. Afsuski vaqtida qaror qabul qila olmading, o'z baxting uchun otinga qadam tashlading. Oxiri men bo'laman desam, o'ylikdan voz kechib bordingga qaray olmading. O'ylamagandim kechib ketasan bunchalar oson. O'rtamizdagi tuyg'ularni sotasan arzon. Tuyg'ularimiz xor bo'lib xazonlardek yotar. Ay sen uchun qanday xotirjam tonglaring yotar. Sen ketasan u tomon, bu tomon. Men ketaman bu tomon, bu tomon. Borasan baxt tomon, baxt tomon. Qancha bu dardlar bo'ladi ya davom. Ketasan u tomon.